Bonjour, monsieur super étudiant. Comment ça va? Ça roule, ça gaze, vous êtes en forme, vous êtes bien motivé? Alors, aujourd'hui, on va continuer notre cours et notre cours d'aujourd'hui, c'est 94. On va parler de langue étrangère, apprise, voyage, souvenirs, moyens de transport et correspondant. Alors, si vous êtes prêts, on commence. Assalomu alaykum fransuz tili ixlosmandlari. Siz fransuz tilini o'rganishda davom etyapsizmi? Motivatsiyangiz kuchlimi? Juda ham yaxshi. Bugun biz 94-darsni ham boshlayapmiz va bugun biz langue étrangère, ya'ni chet tillari, apprise, voyage, souvenir, bular haqida, hammasi haqida gaplashamiz. Tayyor bo'lsizlar, ketdik. Alors, aujourd'hui, comme toujours, on va préparer un petit dialogue, un petit entretien dirigé. Notre première question, comme d'habitude, c'est bonjour, quel est votre nom? D'accord? Et pour ça, vous pouvez bien sûr utiliser se présenter, mon nom et prénom et se nommer, s'appeler. D'accord? Ça va? Birinchi savol qiyinlamadimi sizlarni? Juda ham yaxshi. Men o'ylaymanki, bu savolga sizlar juda ham osonlikcha javob bera olasizlar. Qani ikkinchisiga o'tamiz. Pour quelle raison avez-vous décidé d'apprendre le français? Bu juda ham muhim savol. Unga albatta siz har kuni o'zingizga demak javob berishingiz kerak. Nima uchun siz fransuz tilini o'rganishga qaror qildingiz? Qanaqa sabablar bor bu uchun? Agar siz sababni juda ham zo'r bilsangiz, albatta motivatsiyangiz hech qachon so'nmaydi va bu tilni mukammal o'rganib olasiz. Hozir esa sizlarga choisir, se parler, s'étudier, acoustique, sonorité, utiliser, domaine, professionnel va carrière so'zlari yordam berishi mumkin. Demak, uchinchi savolimiz albatta boshqa demak chet tillar haqida. Parlez-vous d'autres langues étrangères? Lesquelles? Ya'ni boshqa qaysi chet tillarda gapirishni bilasiz? Albatta yaxshilab o'ylab ko'ring. O'ylaymanki, siz faqatgina fransuz tilini emas, boshqa tilni ham bilasiz. Javoblaringizni albatta kutib qolaman. Hozir esa se connaître plusieurs qui est bon niveau apprendre va école so'zlarini sizlarga javobda ishlatishni tavsiya qilaman. To'rtinchi savol esa avez-vous déjà visité la France? Ya'ni siz Fransiyaga sayohat qilganmisiz? U yerga borganmisiz? Aynan bu savol meni ham qiziqtiradi. Buni javobini izohlarda yozishni unutmang. Hozir esa aller visiter, famille, voyager, grande, ville, site, culturel so'zlarni ishlatgan holda javob yozishga harakat qiling. Beshinchi savolimiz, pourriez-vous raconter ce voyage? Ya'ni bu sayohatingizni gapirib bera olasizmi? Se parler, d'écrire, visite, été, monument, culturel va historique so'zlarni ishlatib matn tuzishga harakat qiling va javob bering. Souhaitez-vous y retourner? Pourquoi? Ya'ni u yerga qaytib borishni xohlarmidingiz va nima uchun? Bu yerda se vouloir, revenir, se suivre, cours, s'améliorer va niveau so'zlari albatta sizlarga yordam beradi. Quelle ville aimeriez-vous visiter? Ya'ni qaysi shaharlarni ko'rishni xohlardingiz? Men o'ylaymanki, albatta birinchi darajada Parij tursa kerak, lekin undan tashqari Fransiyaning juda ham chiroyli shaharlari ko'p. Bu Lyon, Bordeaux, Nitsa va boshqalari. Bular haqida internetda surfe qilib, ma'lumot topib va javob berishga harakat qiling. Hozir esa aller, se rendre, ville, région so'zlarini agar bilmasangiz lug'atingizga yozib, tarjimasini topib turing. Avez-vous visité d'autres pays? Lesquels? Ya'ni boshqa mamlakatlargacha borganmisiz? Qaysilariga? Qaysi mamlakatga borgansiz rostdan ham? Albatta izohlarda yozing. Bu uchun visiter, pays européen, échange, relation, école va scolaire so'zlari sizlarga yordam beradi. Keyingi savolimiz
Par quel moyen de transport préférez-vous voyager? Ya'ni qaysi transport turini afzal ko'rasiz? Choisir, se prendre, voiture, chemin de fer, avion so'zlari menimcha sizlarga yordam berishi mumkin. Racontez-nous un bon souvenir de vos derniers voyages. Ya'ni oxirgi sayohatingizdan eng bon souvenirlardan bizlarga ham ulashing. Albatta izohlarda ham yozib ketishni unutmang. Va se passer, jour, mer, montagne, chaud, chaude, chercher, fraîcheur, calme, tranquillité va repos so'zlarini ham ishlatib keting. Comptez-vous voyager prochainement? Pourquoi? Ya'ni yaqin demak vaqtda, yaqin kunlarda siz biron yerga borishni rejalashtirganmisiz? Nima uchun? Ya'ni nima sababdan? Bu degani ish yuzasidanmi yoki o'qish yoki shunchaki sayyoh bo'libmi, turist bo'libmi? Endi qaranglar, bu yerda envisager, avoir l'attention, bientôt, aller, undan tashqari se voir, copain, copine, ami, famille, grands-parents so'zlari menimcha sizlarga qanaqadir qiziqarli g'oyalar berishi, ulashishi mumkin. Yana bitta savolimiz. Aimeriez-vous correspondre avec un ou bien une français ou bien française ou un ou bien une francophone? Pourquoi? Ya'ni siz korrespondansida bo'lishni xohlarmidingiz? Ya'ni korrespondre qilishni xohlardingizmi? Bir fransuz yoki frankofon bilan, bilasizlar, Fransiya fransuz tili faqat Fransiyada emas, undan tashqari 88 ta mamlakatda demak qo'llanadi. Shuning uchun aynan Fransiyadan bo'lmasa ham, ammo frankofon bo'lishi ham mumkin. U bilan yozishni, suhbat qilishni xohlarmidingiz? Nima uchun? Ya'ni qaysi demak mavzularda, masalan, yoki qaysi maqsad bilan? Bu yerda s'aimer, communiquer, se parler, français-française, avoir, discussion, échange, se connaître, coutume va habitude so'zlari ham yordam beradi. Demak, bu juda ham qiziqarli savol va bu usul aynan til o'rganishga juda ham yordam beradigan usullardan biri. Shuning uchun men ham sizlarga tavsiya qilardim korrespondans qilishni, ya'ni korrespondre qilishni frankofon yoki fransuzlar bilan. Ular albatta sizlarga tilni yaxshiroq, mukammalroq va har xil jihatlardan o'rganishga yordam beradi. Endi esa biz har doimdek sizlar bilan ekspression idiomatikka o'tamiz va bugungi ekspressionlarimiz bu plier bagage, ya'ni bagajlarni, yuklarni taxlamoq, ya'ni s'en aller, partir, jo'nab ketmoq, tashlab ketmoq degan ma'noda ishlatilar ekan, fransuzlar. Keyingi birikmamiz bu c'est de l'hébreu, ya'ni du chinois. C'est incompréhensible degan ma'noni berar ekan. Bu tushunarsiz nimadir degan ma'noni. Y perdre son latin, ya'ni u yerda o'z lotin tilini yo'qotish degan ma'noda. Fransuzlar ne plus rien comprendre à quelque chose, ya'ni biron bir narsada umuman shu narsani tushunmay qolganini bildirish uchun ishlatar ekan. Bu bilasizlar, albatta tilni o'sha tarixiga demak taqaladi. Chunki fransuz tili albatta lotin tili asosida shakllangan va demak bu yerda albatta bu bilan bog'liq birikma bu. Endi esa bugun ham biz sizlarga komprensiya oral kompetensiyangizni sinab ko'rishni taklif beramiz. Hozir siz demak bu savollarga javoblarni eshitasiz. Bir necha bora eshitishga harakat qiling va tushunishga urining. Keyin esa bu darsni 3-qismiga o'tib va javoblarni o'qib birga tahlil qilamiz. Tayyormisizlar? Boshladik. Dossier 10. Préparer et faire un entretien dirigé. Bonjour. Quel est votre nom?
Bonjour, je me présente, je m'appelle Damien Mercier. Pour quelle raison avez-vous décidé d'apprendre le français? J'ai tout d'abord décidé d'apprendre le français pour le son de cette langue qui m'enchante et pour sa culture. De même, cette langue sera utile dans mes études ou ma future profession. Parlez-vous d'autres langues étrangères? Lesquelles? Pourquoi? En plus de ma langue maternelle et du français, je parle aussi l'anglais. Et j'ai commencé depuis plusieurs mois l'apprentissage du japonais. Avez-vous déjà visité la France? Je suis allé une fois à Nice, au sud de la France, avec ma famille. C'était il y a 8 ans. Pourriez-vous raconter ce voyage? C'était au printemps et il y avait du soleil. Nous avons visité le musée Matisse et l'ancienne ville appelée le Vieux-Nice. Souhaitez-vous y retourner? Pourquoi? J'aimerais retourner en France cet été et aller à Paris dans un institut de langue pour perfectionner mon français. Quelle ville aimeriez-vous visiter? J'aimerais bien retourner en France et visiter les villes de Paris, Tours et Lyon. Avez-vous visité d'autres pays? Lesquels? J'ai déjà visité l'Italie et l'Allemagne avec ma famille. Je suis aussi allé au Japon avec ma classe au cours d'un échange scolaire. Par quel moyen de transport préférez-vous voyager? Je préfère voyager en avion car c'est un moyen de transport fiable et rapide. J'aime bien aussi le train et l'auto. Racontez-nous un bon souvenir de vos derniers voyages. Cet été, je suis parti en Corse, dite l'île de beauté. J'ai adoré ses plages au sable brûlant et ses paysages splendides. Comptez-vous voyager prochainement? Pourquoi? Le mois prochain, je vais faire un séjour d'une semaine en Angleterre chez mon correspondant Patrick. Aimeriez-vous correspondre avec un Français ou un francophone? Pourquoi? Oui, j'aimerais correspondre avec un francophone pour faire des nouvelles connaissances, avoir des échanges d'idées et peut-être visiter son pays et ainsi faire des voyages. Mana audioni ham tinglab bo'ldingiz. Men umid qilaman, bu gal sizlarga ancha yengil bo'ldi-da. Nima bo'lgan taqdirda ham yana takror eshitib va o'zingizni demak shug'ullantirishni unutmang va demak albatta taslim bo'lmang. Bizning maqsadimiz esingizda bor, albatta C1, C2 darajaga yetib borish. Shuning uchun har kuni shug'ullanamiz, har kuni harakat qilamiz. Hozir esa biz bu dialogdagi javoblarni birgalikda tahlil qilamiz. Esingizda bo'lsa, birinchi savolimiz bonjour kelayotgan nom edi. Bonjour, je me présente, je m'appelle Damien Mercier. Menimcha bu javobni siz osonlikcha tushungan bo'lsangiz kerak. Ikkinchi savolimizga esa, ya'ni pour quelle raison avez-vous décidé d'apprendre le français? J'ai tout d'abord décidé d'apprendre le français pour le son de cette langue qui m'enchante et pour sa culture. De même, cette langue sera utile dans mes études ou ma future profession. Ya'ni nima uchun o'rganayotgan ekan fransuz tilini? Judayam ko'p sabablarga ko'ra. Birinchidan, u tilning aynan tovushi unga, ya'ni jarangdorligi, uning musiqasi, son yoqtirgan ekan. Undan tashqari, uning madaniyati, ya'ni tilni orqasida turgan madaniyat, bu adabiyot, teatr, kino va boshqa. Undan tashqari nima uchun o'rganar ekan? Albatta bu etude, ya'ni o'qishi va kelgusida, futurda unga kasbi, ya'ni profession uchun ham juda ham kerak ekan. Demak, uchinchi savolimiz nima haqida edi? Boshqa demak langue étrangère haqida edi. Nima deb javob beribdi? En plus de ma langue maternelle et du français, je parle aussi l'anglais. Et j'ai commencé depuis plusieurs mois l'apprentissage du japonais. Ya'ni anglais va japoniyda ham gapirishni bilar ekan. To'rtinchi savol esingizda bo'lsa, bu aynan Fransiyaga borganmisiz degan edi. Nima deb javob beribdi? Je suis allé une fois à Nice, au sud de la France, avec ma famille. C'était il y a 8 ans. Ya'ni Fransiyaning Nitsa shahriga borgan ekan va unga qancha bo'pti? 8 ans. Ya'ni 8 yil bo'lgan ekan. Pourriez-vous raconter ce voyage? Savoliga esa nima deb javob beribdi? C'était au printemps et il y avait du soleil. Nous avons visité le musée Matisse et l'ancienne ville appelée le Vieux-Nice. Ya'ni borgan muzey va joylarni
badastir gapirishni boshlabdi. Ozgina bo'lsa ham gapirib beribdi degani. Endi 6-chi savolga souhaitez-vous y retourner? Pourquoi? Ya'ni yana u yerga borishni xohlarmidingiz? Nima uchun? J'aimerais retourner en France cet été et aller à Paris dans un institut de langue pour perfectionner mon français. Demak, albatta borishni xohlardim va institut de langue, ya'ni aynan til o'rgatuvchi markazga borib, fransuz tilini perfeksioner qilmoqchiman, ya'ni undan ham yaxshi darajaga olib chiqmoqchiman deb javob beribdi. Rostdan ham Fransiyada juda ham zo'r demak maktablar bor, maxsus til o'rgatuvchi maktablar va ularda siz albatta til bilish darajangizni juda ham yaxshi rivojlantirishingiz mumkin. Quelle ville aimeriez-vous visiter? Ya'ni qaysi shaharda borish xohlarkan? J'aimerais bien retourner en France et visiter les villes de Paris, Tours et Lyon deb javob beribdi. Avez-vous visité d'autres pays? Lesquels? Boshqa mamlakatlarda borganmisiz desa, unda j'ai déjà visité l'Italie, l'Allemagne avec ma famille. Je suis aussi allée au Japon avec ma classe au cours d'un échange scolaire. Ya'ni Italiya va Almaniyaga borgan ekan, kim bilan? Famille, ya'ni oilasi bilan. Va undan tashqari Japonga kim bilan borgan ekan? Aynan klass, ya'ni o'z sinfi bilan. Pour quel moyen de transport préférez-vous voyager? Je préfère voyager en avion car c'est un moyen de transport fiable et rapide. J'aime bien aussi le train et l'auto. Ya'ni qaysi transport turlarini afzal ko'rar ekan? Albatta uzoq masofaga va tez bo'lish uchun albatta u avionni afzal ko'rar ekan va undan tashqari train va otoni ham yaxshi ko'rar ekan. Racontez-nous un bon souvenir de vos derniers voyages degan savolga, cet été je suis partie en Corse, dite l'île de beauté. J'ai adoré ces plages au sable brûlant et ces paysages splendides deb gapirib beribdi. Ya'ni Fransiyaga bilasizlar tegishli Korsika oroli bor. U juda ham chiroyli rostdan ham va aynan shu haqida demak kandidat javob berib demak ta'riflab beribdi. Endi 11-savolimizga, ya'ni yaqinda qayerga bormoqchisiz? Comptez-vous voyager prochainement? Pourquoi? Degan savolga, le mois prochain, je vais faire un séjour d'une semaine en Angleterre chez mon correspondant Patrick deb javob beribdi. Ya'ni Angleterga bormoqchi ekan, correspondant. Mana biz aynan shu haqida esingizda bo'lsa 12-savolni o'qiyotganda gaplashgan edik. Ya'ni bir-biri bilan yozishadigan odam fransuz tilida correspondant deyiladi. Aimeriez-vous correspondre avec un ou bien une français, un ou bien une francophone? Pourquoi? Oui, j'aimerais correspondre avec un francophone pour faire des nouvelles connaissances, avoir des échanges d'idées et peut-être visiter son pays et ainsi faire des voyages. Albatta, demak frankophon yoki fransuz bilan yozishni afzalliklari juda ham ko'p. Ulardan mana qaysi birini bizga demak aytibdi. Aynan bu yangi bilimlar, nouvelle connaissance, échange, ya'ni fikr almashish, échange d'idées va undan tashqari visiter son pays, uni mamlakatiga borish va faire des voyages, sayohat qilish. Mana bu darsimiz ham tugadi. Juda ham qiziqarli savollar va javoblar bo'ldi. Juda ham ko'p yangi leksikalar ham o'rganib oldingiz deb o'ylayman. Endi esa men sizlarga bon chance deb tilab qolaman va à bientôt dans la prochaine vidéo deyman. Madame Gulfiya.